Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Biz yashab turgan bu dunyo ko'plab ibratli voqealarga to'ladir. Bugun e'tiboringizga ana shunday voqealardan birini havola qilmoqchimiz. Hikoyamizdagi yigit kabi nadomat qilib pushaymon bo'ladigan ishlardan saqlanaylik. Zero so'nggi pushaymon o'zingga dushman deydi dono xalqimiz. Hikoyamiz qahramoni siz u bizning zamondoshimiz. Bu yigit onasi bilan birga yashardi. Yigitning otasi uning bolalik paytidayoq olamdan o'tgan. Onasi uni o'ksimasin deb unga qo'lidan kelganicha g'amxo'rlik qilar, biroq yigit onasiga sovuqqonlik bilan yondashar edi. Buning asosiy sababi onasining bir ko'zining yo'q ekanligi edi. Ona bechora farzandining bu munosabatiga qaramasdan o'g'lini yaxshi ko'rar va yanada ko'proq g'amxo'rlik qilardi. O'rtoqlari bilan birga yurgan paytlari esa onasiga o'rtoqlarimning yonida meni sharmanda qilmang. Siz sababli ularning yonida uyalib ketyapman, derdi. Ona sho'rlik o'g'lining o'rtoqlari oldida o'ksimasligi uchun bu gaplarni har qancha og'ir bo'lsa ham ko'tarardi. Maktabda o'qib yurgan paytlari ota-onalar majlisiga ham onasining kelishini xohlamasdi. Onam kelsa, o'rtoqlarim onamni masxara qilishadi va men xijolatli holatda qolaman, deb o'ylardi. Onasiga bo'lgan bu sovuqqonlik yil sayin ortib boraverdi. Bir kuni bu nodon farzand onasining yuzini ko'rmaslikning chorasini topgan bo'ldi. Ya'ni Yevropaga o'qishga ketishga qaror qilganligini va tegishli hujjatlarni tayyorlab qo'yganligini onasiga aytdi. Ona bechora o'g'lidan qolishini so'rab qanchalar yalinmasin, yigit o'tinchlarga quloq ham solmadi va onasini Misrda qoldirib, Yevropaga jo'nab ketdi. Yigit oylab yo'q bo'lib ketdi va onasiga biror marta ham telefon qilmadi, xabar ham bermadi. Onasi o'g'lini sog'insa, uning rasmiga qarab sog'inchini bosishga harakat qilar va to'yib-to'yib yig'lardi. O'g'lining qayerda ekanligini bilish maqsadida uning o'rtoqlariga telefon qilib surishtira boshladi. O'g'lining o'rtoqlari uni o'qishni bitirib ishga joylashgani va uylanib farzandli bo'lganini aytishdi. Onasi farzandining sog'inchiga bardosh bera olmagach, to'plagan pullarini olib, o'g'lining uyiga borib, uni xursand qilmoqchi bo'ldi. O'g'li yashayotgan shaharga kelib, uning yashash manzilini izlab topdi va manzildagi eshikni borib taqillatdi. Shu payt eshikni boshqa millatga mansub yosh juvon ochdi. Bu o'g'lining xotini edi. Onasi ularning to'ylaridan xabari ham bo'lmagandi. Kelini qaynonasini uyiga taklif qildi. Qaynona kelin gaplashib o'tirishganida nodon o'g'il onasining tashrifidan rozi emasligi aniq ko'rinib turardi. Uning yuzlari jahldan qizarib ketgandi va hatto onasiga qarab yana nimaga keldingiz dedi. Yigitning onasiga nisbatan tuyg'ulari o'zgarmagandi. Seni ko'rgim keldi-da o'g'lim, shunga kelgandim dedi ma'yus. Shunday qilib, ona o'g'lining uyida 3 kun qoldi. Ona o'g'lining munosabatidan kelini yonida uyalib ketdi va o'g'lining gaplariga bardosh bera olmasdan o'z yurtiga qaytib ketdi. Onasi yurtiga qaytib borganidan keyin o'g'il biror marta ham onasini izlab telefon qilmadi, hol ahvol ham so'ramadi. Oradan yillar o'tdi. Yigitning farzandlari ulg'aydi va farzandlariga bo'lgan mehribonlik his tuyg'usini anglay boshladi. Onasiga nisbatan qilgan nohaqliklarini esladi va onasini izlab bolalikdagi mahallasiga bordi. Biroq kech anglab yetgandi bularni. U yerdagi mahalladoshlaridan onasini surishtira boshladi. Qo'shnilaridan biri onasining qariyalar uyiga joylashganligini va o'sha yerda vafot etganligini aytib, onasi qoldirgan maktubni o'g'liga uzatdi. O'g'il zudlik bilan onasi yozgan maktubni o'qiy boshladi. Bolaginam, meni yolg'iz tashlab ketganliging menga juda og'ir botdi. Biroq nima bo'lganida ham sen mening o'g'limsan. Men seni yaxshi ko'raman. Senga bir sirni aytmoqchiman. Sen go'daklik paytingda bir fojia sababli bir ko'zingdan ajralganding. Senga shu ko'zing o'rniga boshqa ko'z kerak edi. Ana o'shanda men sog'lom ko'zimning birini senga bergandim, bolam. O'sha payt senga bir ko'zimni bermaganimda sening bolalaring sendan nafratlanar va sen sababli uyalishlari mumkin edi. Menga esa sening quvonchingni, baxtingni ko'rishim uchun bir ko'zimning o'zi ham kifoya qilardi. Seni hamisha yaxshi ko'rib qoluvchi onang. Bu yigit umrining oxirigacha qanday nadomat ila yashagan ekan. Onalarimiz biz uchun go'zalliklaridan voz kechishdi. To'g'ri, onalarimiz bizlarga ko'zlarini bermadi deyishimiz mumkin, ammo
ular bizga ko'zlarining nurini berishdi. Bizni deb qaridilar, bizni deb bellari bukildi. Lekin biz onalarimizning ko'zlariga nur bo'la olyapmizmi? Onalarga mehrdan boshqa hech narsa kerak emas. Ularga mehr beraylik va ularning roziligini olaylik. Zero jannat onalar oyog'i ostidadir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيراً